sahnamizga hozir meni yaqin do'stim Shohruxxon Abdug'ofurovni taklif qilaman. Muxlislari bor. Mani muxlislarim shohdir muxlislar. Kiyimimiz ham bir xil-da, farqlar bo'lsa. Bunda kostyum bor. Avvalambor, assalomu alaykum Farg'ona ahliga. Mani do'stimni konsertiga hurmat qilib kelganingiz uchun katta rahmat. Hammalarga alohida tashakkur deb qolamiz. Xudo xolasa bugun qo'ldan kelgancha hammalarning ko'nglarini olishga harakat qilib qolamiz. Rahmat. Rahmat. O'zi aslida hozir bu sahnada bitta mikrofon bilan men chiqib qo'shiq aytayapman, xolos. Sizlarni ko'rsizlarga men ko'rinayotgan bo'lishim mumkin, lekin biz orqamizda o'sha Elyorbekni sahnaga chiqishiga sababchi shunchalik qo'shiqlarni yarashishga sababchi mana shu jamoa. Shu bolalarga bitta qarshi chop qo'yinglar. Hammasi biz yaqin do'stlarimiz, hammasi vodiyning mollari, Farg'ona eng uzog'i ham Shahrixon. Asror aka. Yaqin do'stlarimiz hammalari. Boringlarga shukr, Xudo xolasa hali bizga birga ko'p ijod qilamiz. Hozir sizlarga bir hamma yaxshi ko'radigan qo'shig'imiz bor. Agar iltimos qilgan bo'lardi mana shu zalni qorong'iroq qilib bersa, bizga keyin muxlislarimiz ozgina yordam bersa, spichkalar bilan qandaydir atmosfera. Ha? Yordam berasizlarmi? Ha, bo'ldi. Aka qo'lni ko'tardi spichka bilan. Yo'q, yo'q, rahmat. Ey gap. Oho. Rahmat, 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 rahmat. Mana shu joyni olib qolish kerak videoga esdalik. Bo'ldi, marhamat. Davom etamiz sizlar uchun. Sizlarni yaxshi ko'rgan qo'shiqni ijro qilamiz. Chorbog'i bolo chinor palande chorbog'i bolo chinor palande labon yoram sherin jon labosh furqande labon yoram sherin jon labosh furqande chorbog'i bola chinor balande chorbog'i bola chinor balande labon yoram sherin jon labosh furqande labosh furqande رفته نگفتی من یار دارم رفته نگفتی من یار دارم در شهر کلاب شیرین جان غم خوار دارم در شهر کلاب شیرین جان غم خور دارو و چارباغی بالا چنار بلنده چارباغی بالا چنار بلنده لبان یارم شیرین جان لباش فروخنده لبان یارم شیرین جان لباش فروخنده
جوانی با یک بدانی حالا جوانی با یک بدانی این دنیا دروغ جورا جان با یک بدانی این دنیا دروغ جورا جان با یک بدانی او چار باقی بالا چنار بنده چار باقی بالا چنار بنده لبان یارم شیرین جان لباش برو خنده لبان یارم چره جان لباش برو خنده لبان یارم شیرین جان لباش برو خنده رحمت